Dog'istonning Xasavyurt shahrida 35 yoshli sobiq aralash yakkakurash jangchisi Shamil Abdulmuslimov o'ldirildi. Bir necha kishi uni kafeda otib tashladi. Hamma narsa 22 oktyabr kuni Xasavyurtdagi restoranda sodir bo'ldi. Qotillar 24 va 53 yoshli mahalliy aholi, ota va o'g'il bo'lgan. Hammasi yer uchun bo'lgan janjaldan boshlandi. Bir vaqtning o'zida ikkalasi ham qurol va sayg'oq va miltiq bilan kirib qaytib kelishdi. Ular Abdulmuslimovni otib tashladi, keyin esa sheriklari bilan kurashishni boshladi. Ular jinoyat joyidan yashirilmadi. Politsiya ularni restoranda hibsga oldi. Volgogradda harbiy jangovar mashinada mast bo'lgan harbiy xizmatchilar to'siqni urib, aeroportga kirib ketishdi. Turkiya o'z qo'shinlarini Ozarbayjonga Qorabog' mojarosi zonasiga jo'natdi, deydi Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan. Turkiya allaqachon o'z qo'shinlarini yubordi. Bu rasmiy yoki norasmiy formulalar haqida. Va Fuat Oqtayning bayonoti Turkiyaning bu haqdagi muhokamasiga javobidir. Bu mintaqada Rossiya tinchlikparvar kuchlarining borligi, deydi Pashinyan intervyuda. Shuningdek, u Armaniston Tog'li Qorabog' mustaqilligini tan olgan yagona mamlakat bo'lishini maqsad qilmasligini ta'kidladi. Bizning maqsadimiz xalqaro hamjamiyat Tog'li Qorabog' mustaqilligini tan olishidir, dedi Pashinyan. Ozarbayjon prezidenti Aliyevning Qorabog' bo'yicha yangi bayonotlari. Ozarbayjon hech qachon Tog'li Qorabog'ni o'z taqdirini o'zi belgilash bo'yicha referendum o'tkazishiga rozi bo'lmadi. Qorabog' masalasida Turkiya ishtirok etishi kerak. Ozarbayjon buni qat'iy qo'llab-quvvatlaydi. Ozarbayjon Qorabog'da kuzatuvchilar va tinchlikparvar kuchlarini kiritishni rad etmaydi, ammo Baku o'z shartlarini ilgari suradi. Qorabog'dagi armanlarning madaniy avtonomiyasi istisno etilmaydi. Qorabog'da yashovchi armanlarning huquqlari va xavfsizligi to'liq ta'minlanadi. Ozarbayjonning barcha hududlari ozod qilinishi kerak. Erdo'g'on islom dini haqidagi fikri uchun Makronni keskin tanqid qildi. 24 oktyabr kuni Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on Fransiya prezidenti Emmanuel Makron ruhiy davolanishga muhtojligini aytdi. U shu tariqa Fransiya yetakchisining islom dini haqidagi fikriga munosabat bildirdi. Erdo'g'onning ta'kidlashicha, musulmonlarga nisbatan bunday huquqbuzarlik Yevropa fashizmining yangi bosqichga o'tayotganligidan darak beradi. Eslatib o'tamiz, 2 oktyabr kuni Makron fransuz jamiyatini islomga qarshi qat'iy kurashga chorlagan edi. Tramp prezident saylovida muddatidan avval ovoz berdi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Tramp Florida shtatidagi Palm Beach shahrida prezident saylovida muddatidan oldin ovoz berdi. Tramp saylov uchastkasi joylashgan kutubxonaga himoya niqobida keldi. Eslatib o'tamiz, AQShda navbatdagi prezident saylovi 3 noyabrda bo'lib o'tadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti ichki ishlar organlari xodimlari kuni munosabati bilan bir guruh soha vakillarini mukofotladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni munosabati bilan bir guruh xodimlarini mukofotladi. Mamlakatimiz ichki ishlar organlaridagi ko'p yillik samarali mehnati, yurtimizda jamoat xavfsizligi, xalqimiz osoyishtaligini ta'minlash, tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi samaradorligini oshirish, jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini takomillashtirish borasidagi alohida xizmatlari, shuningdek, sharafli burchini bajarish chog'ida ko'rsatgan mardlik va jasorat namunasi hamda yosh avlodni ona vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash ishlariga qo'shgan munosib hissasi uchun quyidagilar mukofotlansin, deyilgan farmonda. Samarqanddagi konserva zavodida yong'in sodir bo'ldi. 24 oktyabr kuni Samarqand shahridagi Spitamen shoh ko'chasida joylashgan konserva zavodining omborida yong'in sodir bo'lgan. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar bermoqda. Yong'in haqida xabar soat 20 dan 20 daqiqa o'tganda kelib tushgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi hududiy boshqarmasining 10 yaqin yong'in qutqaruv guruhlari hodisa joyiga yetib borib, yog'och materiallari va boshqa buyumlar bo'lgan omborxonani o'chirish uchun taxminan 50 daqiqa vaqt sarflashgan. Yong'inning umumiy maydoni 650 kvadrat metr. Yong'indan tan jarohati olganlar yoki vafot etganlar yo'q.
Sherzod Shermatov internetda muhokamalarga sabab bo'layotgan achinarli ahvoldagi sinfxonalar bo'yicha munosabat bildirdi. Hozirda O'zbekistonda mingdan ziyod maktab filiallari mavjud. Tahlillarga ko'ra, ularning 300 tasi qo'l bola usulda aholi tomonidan qurilgan. Bu vaqtda 24-oktyabr kuni o'tkazilgan matbuot anjumanidan so'ng jurnalistlarga intervyu bergan xalq ta'limi vaziri ta'kidlab o'tgan. Sherzod Shermatovning aytishicha, olis va tog'li hududlardagi maktab filiallarini ta'mirlash yoki faoliyatini tugatish mahalliy hokimliklar ixtiyorida, chunki bu bo'yicha davlat rahbari tegishli topshiriqlar bergan. Oxirgi 2 yil ichida maktablarga nisbatan investitsiya o'zgardi. Ungacha maktablarga investitsiya kiritilmagan, asosan kollej va akademik litseylarga investitsiya bo'lgan. Aholimizning ham iqtisodiyotimizning ham ahvoli maqtanadigan darajada emas. Buni tan olishimiz kerak. Bu berkitadigan narsa emas. Internetda ko'p muhokama qilinadigan video va suratlardagi sinfxonalar asosan maktab filiallaridagi holat bo'lib chiqadi. Chekka va tog'li hududlardagi aholining o'zi hashar yo'li bilan qurgan binoni filial qilib ochib qo'yishgan. Chunki asosiy maktab ularga ancha uzoq, transport muammosi bor. Ko'p filiallar paxsadan qo'l uchida qurilganligi uchun ahvoli qo'rqinchli holatda bo'ladi. Bu kabi filiallar sobiq sovet davrida ham, undan keyin ham davlat dasturi bo'yicha bunyod etilmagan. Aholi sonining oshishi natijasida yoshlar safi ham kengaymoqda. Shu bois ko'proq maktablar, ta'lim maskanlari qurishimiz lozim. Shuncha yil qilinmagan ishni 2 yilda amalga oshirib bo'lmaydi. Ayni paytda mamlakatimizda 1170 ta maktab filiallari bor. Tahlil qilib ko'rsak, mavjud filiallarda tizimdagi o'quvchilarning 1% tahsil olmoqda. Taxminan 300 ta filial qo'l bola usulda qurilgan, ya'ni aholining o'zi qurib olgan, ta'mirlanmagan. O'sha qishloqlarda aholi soni ham oz, u yerlarda suv, elektr energiya muammolari ham bor, lekin doim maktab filiallari muhokama qilinadi. Ota-onalar farzandlarini uzoq masofadagi maktabga yuborgisi kelmaydi. Yo'l ham juda uzoq. Bu singari muammolarga markazlashgan kompleks asosida yondashish kerak. Shu o'rinda aytish kerakki, prezidentimiz eski ko'rinishdagi maktab filiallari bo'yicha mahalliy hokimliklar oldiga vazifa qo'ygan. Filiallarning barchasini ta'mirlash yoki yopib, asosiy maktab tarkibiga qo'shib yuborish yoxud to'laqonli maktabga aylantirish topshirig'i berilgan. Hokimliklar prezident topshirig'ini bajarishsa, filiallar muammosi o'z-o'zidan hal bo'ladi, deydi xalq ta'limi vaziri. Xavfli siyosiy yo'nalishini o'zgartirishi kerak. Fransiyadan Erdo'g'anga javob keldi. Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'an Fransiya prezidenti Emmanuel Macron haqida noo'rin fikr bildirdi va o'zining xavfli siyosiy yo'nalishini o'zgartirishi kerak. Bu vaqtda 24-oktyabr kuni Yelisey saroyida Turkiya rahbarining Fransiyada radikal islomga qarshi kurashish yuzasidan bildirilgan keskin munosabatiga javoban. U Yelisey saroyida befoyda polemika uyushtirmasligini, ammo haqoratga ham yo'l qo'ymasligini aytib o'tgan. Administratsiya xodimi Fransiya Anqaradagi elchisini Erdo'g'anning bayonoti bo'yicha maslahatlashuv uchun chaqirib olishini bildirgan. Avvalroq Rajab Toyib Erdo'g'an Fransiya prezidentining islom dini haqidagi fikrlari uchun keskin tanqid qilib, uni ruhiy xasta ekanligini aytgan edi.